Assalamu alaikum aziz yurttaşlar. Mana yana YouTube kanalda uchrashib turibmiz. Bugun 12-dekabr, yakshanba 2021-yil. Men sizlarga Jabbor Rasulov nohiyasidagi Ashrof bozorini, tavuq bozoridan videorolik tasvir etaman. Bu rolikda lakan xo'rozlar, indyuk, tavuqlar haqida bo'ladi. Rolikni tomosha qilinglar. Rolik ma'qul bo'lsa like bosinglar. Universal kanalimga obuna bo'linglar. Mana indyuk kattalari 260, maydalari 150 gram bo'ladi. Burdaklaring qanchadan? Ha, qanchadan urdaklaringlar? 90. Qancha dimko buni? 90 buni sizga. 150 sizdan mapa. Arzon qilasiz. Bu indyuklar qanchadan bo'ldi? Qanchadan bu indyuklar? 150 deyman. 150dan deyapsan. Qancha arzon bo'ladi bular? Bo'ladi. Xo'rozcha qancha ekan? Xo'roz, qancha berasiz? Bir ayting, qancha deyapsiz? Siz aytavering. Qancha deyman, xo'roz deyman. Yo, bir narxini ayting, mana narxi. Narxi 250. 150. Mana indyuklarning yerkagi 250. Rivojchilari 150. Lekin xo'rozcha 150 mana tavoqlari bittadan. Ana xo'rozchalar 50 so'm deyapsanmi? Qancha deymini? Mashina? Ha. 30. Bunisi ham 30. Maydachalaringchi. 20. 20, 25 ta maydachalari xorozi. Besh yuz so'm ichida kan xo'rozini aytishyapti mana. Mana indyuklar erkaklari 60'dan 8 kilo yesi bu, urg'ochilari 120'dan. Akan xo'rozchi. 500 so'mga unda akan xo'roz bir marta olgan. Rasay ketaman. Ha, tamam. Papugaychalar 2 yoshli papugaychalar 100 so'm deyapti, arzon bo'ladi. 2ta erkak, 2ta urg'ochisi bor. Erkak. 2ta qaysi?
Sara bilan ko'p. Qani sarig'i, sarig'i-yu? Yashil ku. Ha, sarig' birigi farqli. Alib yo'q aytdi. Sen bakalım ya, barani tuttun barani. Ama Kanca bire? Ulan urdaklanı yirkagi 150 Urgoçsu 60 Kiracıya karan söylesene o spiker Urgoçsu neydi yaptım ben korktum kutarı kutu içkili çıkardım Kutar kutar Çıkmaydı iki kilo Hiç kilo çıkmaydı? Ha tamam. Fort Burga hani 5 kilo çıkardı. Kaç? Ha şimdi. Yok he? Ha. Ha ha şimdi zaten ne? Ne ki şimdi zaten ama hazır. Hani